14. Bab. Bir dam ilish kuni Hazreti Aysa muhim bir parisi oqsoqolning uyiga tamoqqa bordi. Ba'zilar uni tutish go'yida uning so'z harakatlarini ko'zatdi. U yerda suluq ishchi kesili giribtor bo'lgan bir odam bor edi. Hazreti Aysa u yerdagi Tavrat ustozlari va parisilardan Tavratda dam ilish kuni kesal saqaytishga ruxsat qilinganmi yo'q deb so'radi. Biroq ular gap qilmadi. Hazreti Aysa bo'lsa yilqi kesalga qo'lini tekkizib, saqaytib yo'lga soldi. Ondan ko'pchilikka balanglar yoki kalanglar quduqqa tushib ketsa, dam ilish kuni demay, uni darhol tortib chiqarib olmamsizlar, dedi. Biroq hech kim Hazreti Aysoning bu savoliga javob bera olmadi. Ba'zi mehmonlarning to'r talishayotganligiga diqqat qilgan Hazreti Ayso ko'pchilikka tamsil bilan undaq dedi. Taklif bilan to'y ziyofatiga qatnashgan vaqtingizda to'rga chiqib olmang. Sizdinmi hurmatlik bir mehmon chaqirgan bo'lishi mumkin. U chaqda sahibxona sizga bu yoqqa o'rin bergaysiz deb qasa, intayin xijolatchilikda pagoqqa tushishga mecbur bo'lasiz. Lekin siz taklifga binoan kelib, pagoqda o'tirgan vaqtingizda sahibxona sizga "Do'stim, yuqoriga chiqing" desa, mehmonlarning oldida obro'yingiz bo'ladi. Chunki Xudo o'zini ustun tutganni tövan qiladi. O'zini tövan tutganni ustun qiladi. Hazreti Ayso o'zini mehmonga chaqirgan sahibxonaga mundaq dedi. Mehmon chaqirganingizda do'st birodar, qarindosh, urug' tuqqan yoki boy qo'lim qo'shningizni chaqirmang. Undaqda ularning sizni chaqirib, odamgarchiligingizni qaytarib etishiga to'g'ri keladi. Shuning uchun ziyofat bermoqchi bo'lsangiz, g'erib g'urva, meyib naka, oqsoq cho'loq, ko'r amalarni chaqiring. Buning bilan baxtli bo'lasiz. Chunki u kishilarning yaxshiligingizni qaytarish iqtidori yo'q. Lekin Xudo haqqoniy kishilarni qaytartirganda bu yaxshiligingizni o'zi qaytaradi. Hazreti Ayso bilan bir dostonda o'tirganlarning biri bu so'zlarni anglab uningga Xudoning podshohligidagi ziyofatda o'tiradiganlar nemi degan baxtli-a dedi. Biroq Hazreti Ayso mundaq bir tamsilni so'zlab berdi. Bir kishi katta ziyofat hozirlab, nurg'un mehmon chaqiribdi. Dasturxon selingan kuni chokirni avatib, chaqirilgan mehmonlarga "Marhamat, hamma narsa tayyor bo'ldi" deb aytibdi. Biroq mehmonlar bormaslikqa bir-birlab bahona ko'rsatibdi. Birinchisi, "Men hali bir parcha yas etib olgan edim. Berib ko'rib kelmasam bo'lmaydi. Kechiring, bora olmayman" debdi. Yana biri, "Men 10 o'ks setib oldim. Hozir berib ko'zdan kechirib kelishim kerak. Kechirgaysiz. Ziyofatga daxil bo'lamaydigan bo'ldim" debdi. Yana biraydan, "Men yangi uylangan, shunga bora olmayman" debdi. Chaqar qaytib kelib, hamma ahvolni xo'jayiniga ma'lum qildi. Xo'jayin g'azablangan holda chaqirga darhol shaharning cho'ng-kichik ko'chalariga kirib, g'erib g'urva, meyib naka, ko'r ama, oqsoq cho'loqlarni yig'ib kel debdi. Uzun o'tmay chaqar qaytib kelib, "Xo'jayin, buyrug'ingizni ado qildim. Yana bir muncha bo'sh o'rin bor" debdi. Yezdagi cho'ng-kichik orqa ko'chlarni aralab, topgan odamingni zo'rlab akilib, uyimni to'ldir. Chunki boshda chaqirilgan odamlarning hech qaysisini dasturxonimda o'tirg'izmayman debdi xo'jayin uningga. Nurg'ulg'an kishilar Hazreti Ayso bilan birga kelib o'tadi. Hazreti Ayso ularga qarab mundaq dedi. "Menga agashganlar meni ota-onasi, bola-chaqasi, aka-ukalari, ochi-singillari, hatto o'z jinidimmi aziz ko'misa, mening shogirdim bo'lishqa
loyiq emas. O'zining krestini yudib, bana egashmaganlarmi, shogirdim bo'lishga loyiq emas. Agar oranglardagi biri munar samoqchi bo'lsa, oldi bilan bu qurilishni bitkizish uchun yetgudak pul bormi yo'q deb, qancha pul ketadiganligini inchki hisoblamay qolamdi. Unda qilmaganda, munarning asosini qurib qo'yib uni bitkizalmisa, buni ko'rganlar bu odam qurilishni boshlab qo'yib, oyig'ini chiqara olmadi deb zangni qilmay qolmaydi. Shuningga o'xshash, agar bir podshoning 10 ming kishilik qo'shini bo'lib, 20 ming kishilik qo'shinni boshlab kelayotgan ikkinchi bir podsho bilan urush qilib bormoqchi bo'lsa, u jazman oldi bilan o'z kuchini sinab, raqibiga taqobil turalaydigan yoki turolmaydiganligini mo'lchallab ko'rdi emasmi? Agar taqobil turamayman degan qarorga kelsa, dushman qo'shini texi yiroqdagi vaqtida elchi avatib, ular bilan tinchlik shartnomasi tuzishni o'tinidi. Shuningga o'xshash, qaysinglar bo'lsin, ba yo'qinglardan voz kechmasanglar, mening shogirdim bo'lolmaysizlar. Tuz yaxshi narsa. Biroq tuz o'z kuchidan qolsa, uni qandaq asliga keltirgili bo'ladi. Uni to'piga yoki o'g'itga selishqimi yarimay, tashlab etishga to'g'ri keladi. Bu so'zlarni qulog'inglarda ching tutinglar.